Amina Mahmudova 9 yoshda Chirchiq shahrida tug'ilgan. Ertak kitoblarni o'qishni yaxshi ko'radi. Oshiga man senga ko'kna kesh Timur bobomga oshiyon tunlar oy kunduz quyosh alla yoridan mehmon Shahrisabz Shahrisabz yashil shahrim Shahrisabz ko'kna kesh Shahrisabz yurak bag'rim Shahrisabz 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 naponyan radostyu i svetom Shahrisabz Shahrisabz tebe poyu ya pesnyu etu Тебе пою я песню Пока с коврами хлопком хлебом Цветущий край, зеленый край Друзья, кто в Шахрисабз Небо мы просим гостей Мархамат Шахрисабз, Шахрисабз Наполнен радостью и светом Шахрисабз, Шахрисабз Тебе пою я песню эту Шахрисабз, Шахрисабз Наполнен Шахрим Шахрисабз, кухня кеш Шахрисабз, юрек бахрим Шахрисабз, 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 наполнен радостью и светом Шахрисабз, Шахрисабз. Майли сизга бир шанс сифатида мен сизга ха демоқчиман, ха деган жавобни бермоқчиман. Сизда хали вақт етарлик. Sizda hali yaxshi ustozlar bor, siz hali o'rganishingiz mumkin, sharoitlar bor, imkoniyatlar bor. Mana javobim afsus yo'q. Katta rahmat. Keyingi turga mayli, men sizga bir imkoniyat bermoqchiman, sizga ha demoqchiman. Men yo'q javobini beraman. Hop, Amina xon, aytingchi, hayajonlandingizmi? Qiz hayajon bo'ldimi sahnada? Ha, albatta, qaytib hayajonsiz. Men kuchi topdim-da qo'shimni aytib berdim. Qoyil, qoyil. To'g'risini aytganda, bunaqangi irodasi kuchli qizlar kamdan-kam uchraydi. Endi hozir 50-ga 50 bo'lib qoldi hozir. Hakamlarimizning yarimlari siz taraf, yarimlari baribir siz taraf, lekin sizdan yaxshiroq ijroni kutishadi demak. Keyingi ko'riklarda qaysi qo'shiqni ijro etib bermoqchisiz? Qo'shiqlarim ko'p. Yaxshiroqni ijro etib beraman. Demak, kutib qolamiz, o'ylaymizki, siz g'olib bo'lasiz. Rahmat. Omad yor bo'lsin.